بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدرلي برادرلر parchalaringlarga bugungi xufton namozidan keyingi suhbat manfaatli bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatni o'zimizga avvalo qolaversa buni tinglayotganlarga dunyo oxiratda manfaat beradigan suhbat bo'lishini nasib qilsin. Qalblarimizni Haq subhanahu va taolo ixlos bilan to'ldirsin. Tillarimizdan faqat sidiq chiqishligini nasib qilsin. Alloh subhanahu va taoloning dini har doim yashovchanligi bilan mashhur. Haq subhanahu va taolo o'zining dinini har doim g'olib g'oya sifatida nozil qilgan. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun." Albatta biz bu zikrni o'zimiz nozil qildik. Mana shu oyati karimada ta'kid kalimalari bir necha. Inna arablarda ta'kid. Nahnu nazzalna zikra. Nazzalna ham ta'kidni bir ko'rinishi. Yana inna kalimasidagi biz degan jumlaga urg'u bir necha bor. Inna nahnu nazzalna az-zikra, ikkinchisi yana va inna yana ta'kid. Lahu lahafizun. Bu ta'kidlar hayot mobaynida 1400 yildan beri hujumga, ta'qiqqa, taziqqa uchrashidan qat'iy nazar maydonda g'olib bo'lib turgan din sifatida o'z isbotini topadi. Bu oyati karima ulamolar Qur'on deb tafsir ham qilgan, lekin zikrdan ko'zlangan maqsad faqat Qur'on emas. Zikrdan ko'zlangan maqsad islom shariati. O islom shariatining asosiy manbasi nima edi? Qur'oni Karim, sunnati nabaviy, undan keyin ijmoiy ummat va qiyos. Bunda ittifoq ulamolar. Mana bu to'rtta manba islom dinining qiyomatga qadar yashovchan din ekanligini, undan tashqari g'olib din ekanligini ta'minlaydi. Endi bu to'rtta masdarning qahramonlari kimlar degan savol har doim bizni ne'mat oldida oqqan suvni qadri yo'q deganga o'xshagan biz ko'pincha esdan chiqaramiz. Qur'oni Karimning bizga qadar buzilmay, o'zgarmay kelishligi Allohning va'dasi bo'lishdan tashqari, mana shu Qur'onga xizmat qilayotgan ulamolarning xizmati yotganligini ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Qur'oni Karim o'zidan o'zi yetib kelgani yo'q bizga. Qur'oni Karimga xizmat qilayotgan qorilarga suyuqastlar uyushtirilgan paytida sahobalardan Hazrati Umar radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga borib, qorilar yo'qolib ketyapti, shularni Qur'onni bir mushafga yozib qo'yaylik deb tavsiya taklif qilganlar. Qur'onni tirik, og'izma og'iz, lafzma lafz kelajak ummatga ta'lim bergan qorilar endi mushaf orqali ham ta'lim berishliklari madrasasi ochildi. Bizga Qur'on ikkita yo'l bilan yetib kelgan. Bittasi qorilarning hozirga qadar tirik sanatlari bor. Hozirga qadar. Qori Qur'onni o'qisa, o'zidan oldingi ustozidan olgandek o'qiydi. Ustozi o'zidan oldingi ustozidan bu Nabiy sallallohu alayhi va sallamga borib qadaladi. Bu og'izmi og'iz. O'shaning uchun Qur'onni har kim o'zi kitobdan o'qib olsa qori deb e'tibor qilinmaydi. Albatta ustozdan o'tkazish kerak, chunki asl Qur'on og'izma og'iz kelayotgan Qur'on. Qur'on kitobdagi u rasmiy Qur'on. Rasmi Usmoniy deydi shuning uchun. Usmon radhiyallohu anhu ning rasmlariga ko'ra yozilgan Qur'on. Bizning yodlagan Qur'onimizni tasdiqlab oladigan rasmi u. Va albatta bu rasmiy Qur'on ham bizgacha yetib keldi. Undan tashqari hadisi shariflar. Qur'oni Karimga ta'na qilmoqchi bo'lgan dushman 100 yil, 200 yil harakat qilib ko'rgan. Lekin natija
Qur'oni Karimga qilingan hujum hech qachon g'alaba qilmasligini tan olishgan. Qur'onda 4 ta oyat bor. 4 ta. Buni ya'ni ta'addi, ya'ni tahaddi oyati deyiladi. Duelga chaqirish. Agar bu Qur'oni Karimni sizlar Muhammad o'zi to'qib olgan degan da'vo qilayotgan bo'lsanglar, fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sodiqin wa in lam taf'alu wa lan taf'alu wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin, dedi Alloh taolo. Qur'onga o'xshagan bu kitobni Muhammad o'zi to'qib olyapti, o'zi yozib olyapti desanglar, Qur'onni aynan shu harflar bilan nozil qilyapmiz. Sizlar ham to'qinglar. Sizlar ham buni qilinglar, deydi. Ya'ni buni qila olmaysizlar. Orqasidan o'zingizlardan tashqari jin va ins hammani yordamga chaqiringlar. Qila olmaysizlar. Shu joyda bir qancha aqidaviy masalalarda ham mo'jiza yuzaga chiqadi. Qur'on mo'jiza, ya'ni ojiz qoldiruvchi. Va ojiz qoldiruvchi narsa maxluq hisoblanadi. Men bir narsaga ishora qilib ketaman bu joyda. Ya'ni hozir ko'p odamlar Maturidiylarni aqidalariga tajovuz qilayotgan paytida Maturidiylar mana bu nozik masalalarda ham eng mu'tadil joyni topganligini ko'rsatadi. Mo'jiza maxluq ekanligida ixtilof yo'q. Ya'ni mo'jiza nima edi? Qur'onning o'sha harflaridan foydalanib Qur'onga o'xshagan nazm tuzishga chaqirish. Buni qila olmaydi. Masalan, quyosh mo'jizami? Quyoshga o'xshagan kimdir boshqa quyosh yasolaydimi? Yasolmaydi. Lekin quyosh nima edi? Maxluq edi. O'sha quyoshni yaratuvchi zotning yaratish sifati maxluq emas. Qur'on o'zi maxluq. Ya'ni Qur'onmas, quyosh o'zi maxluq. Qur'oni Karim Allohning kalomi, u maxluq emas, lekin harflar maxluq. Deydi. Buni bizni jonli muloqotda ham ko'pchilik ko'rib turibdi, o'shaning uchun aytib qo'ydim. Chunki biz bilan hozir hamma ish bitganu, butun musulmonlarning dardi-yu tashvishlarini hal qilishgani-yu, endi chiqib Maturidiylarni tanqid qilish boshlashyapti. Boshqa ish yo'q ularni. Boshqa qiladigan tashvishi yo'q. O'shaning uchun ularga o'rni kelganda raddiya berib ketishimiz kerak. Qur'oni Karimda bo'lgan hujumlar zafar topmadi, topmaydi ham. Qur'onga o'xshagan sura, oyat keltirisha olmaydi. Lekin dushmanning har doim umid qilib turgan joyi Qur'onga ma'no aytilayotganda uni o'zgartirishdan umidlari bor. Qur'onga ma'no aytadigan odamlarni sotib olishga harakat qilishadi. Qur'onga ma'no aytayotganda odamlarni yo'ldan adashtirishlikni maqsad qilishadi. Shaytonning ham asosiy manbalaridan bittasi shu. Qur'onga ma'no aytayotganda odamlarni adashtiradi. Bu juda xatarli qopqon. Siz uning Qur'on o'qiyotganini eshitasiz. Qur'onning oyatlariga ma'no aytayotgan deb bilasiz, lekin ma'noga yaxshi e'tibor qaratsangiz, ma'no o'zining jig'ildonidan chiqayotgan bo'ladi. Uni ajratish hammaning qo'lidan kelmaydi. Shunaqangi ilmiy suhbatlar bor, eshitsangiz mahliyo qilib qo'yadi. Yaxshilab nazar solsangiz, mutlaq ummatni adashtirishlikka urinish bo'ladi. Uni hamma ajrata olmaydi buni. Masalan, savdogar odam yoningizdagi do'kondagi savdogarning sarmoyasi-yu uning qobiliyatlarini tasavvur qila oladi. Oddiy odam uni sezmaydi. Ilm ichida yurgan odam ham ilm haqida gapirayotgan odamlarning qaysi joyda qanday urinishlar qilayotganini sezadi. Shuning uchun ma'nodan umidvor bo'layotgan shayton va uning lashkarlarini noumid qiladigan joy sof ulamolar. Ularga borib murojaat qilinadi. Bu aytayotgan ma'noning asl tagi nimadan iborat deyiladi? Aqli yetganiga iymon keltirib, ishonib, itoat qiladi, aqli yetmaganini o'zining egasiga topshiradi. Kirishmaydi, chuqurlashmaydi. Undan keyin tarixda masalan Qur'oni Karimni jumlalari, harflari bugunga qadar o'zgarmasligida barcha ummat ittifoq qilgan o'zgarmaganligida. Lekin tarixda yo'ldan adashgan toifalarning hammasi Qur'onga ma'no aytish bilan yo'ldan adashgan. Qur'onga ma'no aytishning bir qancha usullari bor. Xossatan Qur'onni o'zi tafsir qiladi aslida. Masalan, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda hudan lil muttaqin degan.
Kur'an'ı. Zalikal kitab, mana bu kitap huden lil muttaqin degan. Taqvodorlar uchun hidoyat yo'lidir degan. Muttaqin kalimasiga taqvodorlar degan tafsir aytyapmiz. U kim degan savol tug'iladi. Kim taqvodor? Siz ham taqvodor, bu kishi ham, u ham taqvodorman deysa, bo'laveradimi? Taqvo og'iz bilan aytib qo'ysa bo'ldi gapmi? Buni bilish uchun oyatni davomidagi tafsirini ko'rish kerak. Oyat o'zini tafsir qilyapti. Allazina yu'minuna bil g'oyb va yuqimuna as-salata va mimma razaqnahum yunfiqun. Taqvo Allohga, g'aybga iymon keltirganlar. Yuqimuna as-salata namozni qoyim qilganlar, namoz o'qiganlar emas, namozni barpo qilganlar. Taqvo bir ma'noda oson, bir ma'noda jiddiyat talab qiladi. Namozni barpo qilish, namoz atrofida namozxonga ta'na keltiradigan barcha amallardan egasini saqlab qolish kerak. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullohi akbar wallohu ya'lamu ma tasna'un. Namoz o'zining sohibini fahsh munkar ishlardan to'xtatib qo'yadigan omil. Bir inson namoz o'qiyotganiyu uning qabul bo'layotgan bo'lmayotganligini bilish uchun o'zining munkar fahsh ishlardan qutulayotganligiga solishtirib ko'rsin. Bir namozxonni ko'ring, yomon ishlarini tark qilyaptimi, namozi qabul bo'lyapti shuni. Bir inson namoz ham o'qiyveryapti, xorazvozlar bilan ham yuribdi. Namoz ham o'qiyapti, alkashlar bilan ham bemalol o'tiribdi. Buning namozi muallaq turibdi. Chunki namoz, namoz qabul bo'lsa egasini fahsh munkardan qaytarib oladi. Demak, fahsh munkardan qaytish taqvo sifatlaridan ekan. Allazina yu'minuna bil g'oyb va yuqimuna as-salata va mimma razaqnahum yunfiqun. G'aybga iymon keltirib, namozini barpo qilib, barpo qilish jiddiyat talab qiladi. Oson emas aslida. 5 vaqt namozini o'z vaqtida o'qib yurgan bugungi yoshlar Allohning haqiqiy do'stlari, haqiqiy taqvodorlar shular. Taqvodor degani har doim qo'lida abdasta ko'tarib yuradigan odam degani emas. Hayoti dunyoda, bozorda, tijoratda, dehqonchilikda, insonlar ichida, rasmiy ishlarda Allohning diniga amal qilaman deb namozini qoyim qilayotganlar haqiqiy taqvodorlar. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alloh biz rizq qilgan narsalardan infoq qiladiganlar deyapti. Biz ularga rizq qilib bergan. Ya'ni rizqni biz topmaymiz birodarlar. Rizq Alloh tomonidan beriladigan narsa. Avvalam aytganmiz, bir qancha marta ta'kidladik. Sandan harakat, mandan barakat degan gap mutlaqo rizqning mujarrat o'ziga taalluqli emas. Harakat albatta Alloh taolo buyurgan, fa iza qudiyatus solatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Namozni o'qib bo'lgandan keyin tarqalinglar, Allohning fazlini ibtigo qilib izlanglar, bu alohida buyruq. Lekin sandan harakat, mandan barakat degan maqol namoz o'qishlikdan insonni to'sib, dunyoga botib qolishlikka ishlamaydi. Dunyo uchun mutlaqo bu qoida tushmaydi. Rizqni Alloh beradi. Va mimma razaqnahum deyapti Alloh taolo. Biz rizq qilib bergan narsalardan infoq qilganlar taqvodorlar bo'ladi. O'zim rizq topyapman degan odam xato qiladi. Qorun aytgan edi shunaqa deb. Qorun dunyoda eng katta boy zodagonlardan edi. Fir'avnni fir'avn qilib turgan tagidagi moliyaviy vaziri edi. Puli moli dunyosi tiqilib ketganidan Musa alayhissalom zakot ber desalar, men buni o'zim ilm bilan topdim degan edi. Alloh taolo uni keyin halokatga uchratdi. Sandan harakat, mandan barakat bu taqvoga. Alloh taolo oxiratga, g'aybga iymon keltirgan, namozlarini qoyim qilgan, barpo qilgan, o'ziga berilgan rizqdan boshqalarga infoq qilganlarni taqvodorlar deyapti. Demak, harakatdagi odamlar ular. Taqvo yo'liga harakatdagi odamlar. Qur'oni Karim o'zini o'zi tafsir qiladi. Keyingi tafsir Qur'onni hadislar tafsir qiladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sifatlaridan biri Qur'onni tabayyun qilib beradilar.
لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ Kur'an'da Peygamber aleyhisselamın sıfatlarından bittesi. Sizge nazıl kılıngan narsanı adamlarge bayan, tabiyin kıberes, açıp beres. Kur'an-ı Kerim'de köp yangi lügatlar keken. Mesela deylik, vafat kelimesi Kur'an-ı Kerim'de ilk maratabe ölüm manası işletilgen. Araplar vafat kelimesini ölüm manası da Kur'an nazıl bugünkü işletişmeken. Kur'an nazıl bugün denkiyin tevaffahumul melaike ayetleri var. Uşa ayetler vafattan kinaye sıfatı işletilgen. Aslında Araplar ölümünü maut deyip işletedi. Maut. Mautun. Biz de meyyit deyimiz ki meyyit. Meyyit ölgen adamı getirdi. Meyyit şu Arap dilinden olingen. Demek ki bunu vafatını biz ölüm kelimesi asıl manası mez. Vafat uzi vakti tügep bir insan karzını ahır geçe ada kılsa vafat boladı. Vaffaytu deyne deydi Araplar. Karzımı ada kıldım ya ki karzımı tölü tüküs ötedim de gene. Öteş kelimesi var. Bana şu vafat kelimesi İsa aleyhissalatu vesselam'ın dünyadan ötüşlerine işletilgen. İsa aleyhissalatu vesselam ölme geller. O kişi vafat tap geller. Vafat degeni dünyadaki vazifelerini tüger Osman'a kurtarılı geller. Bu İsa aleyhissalamın kayıtı çüşlerine tekişli. Kur'an'ın mucizeleri kelimelerde yaşarınken. Oşan için ilim Kur'an'ı bizge açıp veredi. Allah subhanahu ta'ala Kur'an'da demek tafsirini özü, Kur'an özü köp joylarda hal kıldı. Peygamber aleyhissalatu vesselam sahabeler tushunmaganlar seni keyin açıp verdiler. Ana ondan keyin sahabeler içi de mufassir qorilar, Kur'an'ın alimleri yetişip çıktı. Ulardan bittesi Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma idiler. Abbas radıyallahu anhu'nun oğulları, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın amakivatçaları. Bu kişi dua sorup gelişken de o kişiye haklarına etkiler ki Allahümme faqqihhu fiddin ve allimhu ta'vil degenler. Allimhu ta'vil ve faqqihhu fiddin degenler. Allah bunge ta'vilini talim ver. Talim tafsir manası. Kur'an'ı yakşı düşünedigen kılıp koy ve dinde faqih kılıp koy degenler. Oşan için İbn Abbas radıyallahu anhuma tafsir barasında cüde yituk mufassir ki yenge ümmetke sahabeler davrudaki ilimini kaldırgan zatlardan. Şimdi bana şu silsileni bugünge kadar tasavvur kılsanız bu dinge hizmet kigen ulamalarge rahmet ayetişten başka narsaga hayal kıladı insan. Lekin bugün ne mi böyle yaptı? Bugün Medine'ye bari yaptı, oku yaptı. Mısır'a bari yaptı, oku yaptı. Uşa cayda salafi düşünçedeki adamlarının miyyesi bilen zaharlanı yaptı da halkını içige çıkıp Müslümanlar bilen gepleşiş, ularge dinli yetkazışlık vazifesini boşlagen de birinci ne de yaptı? Maturidiler adaşken de yaptı. Yani ulamalarını, kadimgi şu canini, malını, hayatını şu dinge tikip gelecek avlatke dinli yetkazgan ulamalarge taş atı yaptı. O da taşkaradan düşman bu ulamalarını yaman atlık kılıp dinlip ayak astı parakende kılıçlikini epil almayı turgen de içimizden çıkıp şu işini kılıçı yaptı. Bunu ne kadar takitlep, kayıta kayıta ayeti yapınız. İçimizde yaşlar köp. Bugün sohbetleşi yapınız. Allah'ın tevfiki bilen bop durup da irtege köçege çıkasız, seferge barasız. Bu göplerini eşitkeninizde şaşırmayın. Ulamalarına taş atı yetken adamlar halis adamlar buluşluğu ihtimali yok. Ular halis buluşluğu cüdeyem kıyım mesela. Çünkü ulamaya taş atıştan közlegen maksadı ularını ornige men oturup men, men ularının ornidegi ulamamen degen dava var tagide. Özü etmeseyem şu davanı yani adamlarına tarihip kıyıptı. Bittesi çıkıp Abu Hanife hata kıyken deyipti. Şimdi o biyadaki adamlarını yapını işledi mi? Yok, Abu Hanife'ye taş atıp koydu. Sadda adamlar onun gapiga qarab bay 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 juda ajoyib olim ekan Abu Hanifalarni xatosini topdi deb o'ylaydi. İlmiy suhbatni eshitmagandan keyin, bilmagandan keyin. Maqsad shu o'zi. Ulamolarni qora otlik qilib, yomon otlik qilish bilan dinimizga ichimizdan zarar beryapti.
Ko'p misolni aytganmiz, bu juda og'ir misol albatta. Islom ulamolariga tosh otish, ya'ni ahli sunna val jamoa ulamolariga tosh otish yoki boshqa Mu'tazila bo'lsin, Jabariylar bo'lsin, Jahmiylar boshqa toifalarga ilmiy salohiyati bo'lmasdan raddiya berishga urinish ikkalasi ham islomga zarar beradi. Chunki ilmiy salohiyati bo'lmasdan adashgan toifalarga raddiya beraman desa, ularning qarshisida ojiz bo'lib qoladi, ilmiy faoliyat bilan javob bera olmay qo'yadi-da, ahli sunnaning dalilini zaifga o'xshatib qo'yadi. Lekin bu baribir Allohning g'alabasi bor, ahli sunna hech qachon mag'lub bo'lmaydi, qiyomatga qadar bu jamoa yutib boradi. Bizni vazifamiz ahli sunna val jamoaning manhajiga ichiga kirib olishimiz kerak. Ular kim? Ulamolarni tan olamiz biz. Fiqhda 4 ta mazhab bor. Hanafi, Maliki, Shafi'iy, Hambali mazhablari. Ya'ni Zohiriy ahli hadislarning ham mazhabi bor, keng tarqalmagan ular lekin. Asosan shular. Aqidada 2 ta mazhab bor. Maturidiy, Ash'ariy. Bular maydonda mujodala bo'lib, bahs bo'lib, o'zaro tortishish, munozara, raddiyalar natijasida 100 yil, 200 yil hujumga uchrab mag'lub bo'lmagan jamoa. Va 1000 yillar mobaynida maydonda tikka turib kelayotgan jamoa. Shuning uchun ulamolar aytadiki, payg'ambarlarning gunohdan xoli ekanligi Qur'on va hadisda isboti bor. Unga iymon keltiramiz, payg'ambarlar xato qilmagan. Lekin deydi ulamolar, ijtihod masalasi, biz nima dedik boshida? Qur'on, sunnat, ijmoiy ummat va qiyos dedik. Mana shu ijmoiy ummat va qiyos ahli sunna val jamoaning maktabi, madrasasi bu. Mana bu ikkita madrasa ham nima uchun ularni biz ilm manbai sifatida qarashimiz kerak? Ular ham maydonda, ya'ni xatodan xoli ekanligini isbotlagan jamoa. Xatolari bo'lgan, ular xato qilishligi mumkin, gunoh qilishi ham mumkin. Lekin o'sha xato va gunohlari isloh qilinib, maydonda yengilmay kelayotgan jamoat. Ularni zarurat yuzasidan ijtihodlari ma'sum deyiladi. Ya'ni masalan, Hanafiylarni 1000 tana qilsin, baribir Hanafiylar qilgan ishni hech kim qilib maydonga qo'ya olmaydi yangitdan. Boshqa mazhab ham shu, aqidada ham shu. Maturidiy va Ash'ariylarni adashgan deyish o'zi o'tirgan shoxni kesish, o'zini uyiga o'zi zaharlash. Mana shu narsalardan ogoh bo'lishimiz kerak. Ikkinchi manba hadisi shariflar. Hadisi shariflarning payg'ambar alayhi salatu vasallam davrlarida yozilishligiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qarshi bo'lganlar. Dastlab yozmanglar, meni gaplarimni yozmanglar deganlar. Bu dastlabki bosqich, sahih hadislarda bor bu. Keyinchalik bu Hajjatul Vadoda bir sahoba turib, sizni gaplaringizni yozib olsam maylimi? Sizdan ba'zan insoniy sifatida gap ham chiqadimi deganda payg'ambar alayhissalom muborak tillariga ishora qilib, yozaver, bundan hech qachon yolg'on gap chiqmaydi deganlar. Qur'oni Karim buni tasdiqlaydi. Oma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Payg'ambar alayhissalom bir narsa nutq qilsalar, faqat vahiyni nutq qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning har bir jumlalari haq. Yozavur deganlar. Avval qaytargan edim, endi yozavur deganlar. Chunki Alloh taolo u zotni asradi. Xato gapirib qo'ysalar, to'g'riladi. Ya'ni xato biz aytayotgan bizni oramizdagi xatoga o'xshagan emas. Payg'ambarga nisbatan eng afzalni emas, afzalni topishlari ularga nisbatan xato deyiladi. Lekin Alloh taolo uni to'g'rilaydi. Endi sunnatga inkor qiladigan besunnatlar bor hozir. Biz uni besunnatlar deyapmiz, aslida Qur'oniylar. Qur'on bizga haqiqat degan da'vo bilan sunnatga hujum qilishadi. Sunnat 100 yil, 200 yildan keyin yozilgan deyishadi. Yo'q, sahobalar davrida yozilgan. Va uni o'sha og'izma-og'iz sekin astalik bilan rivoyati qilingan. Sunnatning ham umumiy ma'noda mafhumi jamoat, ahli sunna val jamoaning madrasasida himoyalangan.
O'sha oyati karimadagi inna nahnu nazzalna zikra, biz zikrni o'zimiz nozil qildik va biz buni o'zimiz muhofaza qilamiz deganda sunnat ham buni ichiga kiradi. Sunnatni ham faqat bittasi bilan o'qib olib, mana shunga hukm deb ketilmaydi. Bir mavzuda Qur'oni Karimda nechta ma'no oyat kelgan bo'lsa, hammasini olib kelish, hadislarni ham hammasini olib kelish qobiliyatiga ega odam keyin hukm haqida gapirsa, fatvo haqida gapirsa bo'ladi. Din nozik. Hamma o'qigan hadisini, ko'zi ko'rgan oyatni olib shunga amal qilish kerak deb keta verishligi to'g'ri bo'lmaydi. Undan keyin ulamolar jamoasi o'sha Qur'on va sunnatni muhofazasi uchun maydonda turishdi. Tobi'iylar, tabaa tobi'iylar va ularning shogirdlari, mazhab ijtihod mujtahidlari bular bugunga qadar islom dinining muhofazasida jonbozlik ko'rsatishdi. Endi buni ko'p gapirish mumkin. O'sha zotlarga ta'na qilayotganlarni ming chiroyli gapirsin. Arabchasi qoyil bo'lsin. Qur'ondan sizga aytib turib, mantiqan to'g'ri ma'noni aytayotganga o'xshagan bo'lsin. Ulamolarga tosh otishligidan ularning adashganligini bilib olavering. Juda ko'p belgilari bor, bitta belgisi shu. Kim Maturidiy adashgan deyotgan bo'lsa, ommaga chiqib, u adashganlarning eng dodasi o'sha. O'zi. Qo'pol bitta misol bor. Bir imomga borib bitta bola shunaqa debdi. Sen debdi mushriksan debdi. İmamga. Nesi imom aytibdi ki, agar men mushrik bo'lsam, sen valati zinosan debdi. Nima gunoh deyapsiz dedi? Chunki seni ota-onangni o'zim nikohlaganman. O'zim nikohlaganman. O'zim guvoh bo'lganman, seni ota-onangni tepasida men nikohda bo'lganman. Agar men mushrik bo'lsam, guvohim guvohlik bo'lmaydi. Sen ota-onang zino qilgan bo'ladi. Qo'pol misol. Lekin buni Maturidiylar adashgan degan odamlar aynan shu tamg'ani bo'yniga olayotgan odamlar. Axir dinni o'shalardan o'rgandik biz. O'shalar bizga qoldirdi dinni. Endi ularni adashgan deyishlik juda xavfli narsa bu. Bu ishni dushman qila olmayapti. Dushman bor-u tashqarida dushman. Hozir qurollanib askarlari bilan payt poylab o'tiribdi. Qachon musulmonlarni parchalar ekanmiz, yo'q qilar ekanmiz deb. Ular tashqaridan kuchi yetmayapti hech qachon. 1400 yildan beri tashqaridan bo'lgan hujumning birortasi g'olib bo'lmagan. Ichimizdan shular chiqib palonchi adashgan, pistonchi adashgan qilib ixtilof qilyapti, keyin parchalanib ketyapmiz. Uni oldini olish nima bilan bo'ladi? Ilm bilan. O'shaning uchun hamma odam Qur'ondan, hadisdan gapirishga majbur emas. Hozir e'tibor beryapsizmi? Doktor lar kerak bizga mutaxassis desak qidiramiz Toshkentdan yoki Namangandan, Andijondan, O'zbekistondan zarur tibbiyot masalasida kuchli mutaxassis topolmay qoladi. Natijada Hindistonga ketyapmiz. To'g'rimi? Amerikaga boryapti odamlar. Germaniyaga borib davolanyapti. Tibbiyot sohasida egasi yo'q. Ular aytyapti, tan olyapti, bizdan ko'ra falon joy yaxshi deyapti. Ya'ni doktorlarimiz bu ma'noda insofli. Ba'zilari bor endi, bilsa bilmasa kel, meni kasalimsan deb so'yib tashayapti. U emas. Insoflilari aytayaptiki, yo bizda yo'q, sizlar palonjaga boringlar deyapti. Bu bizning kamchiligimiz. Masalan, dizayn masalasi, bir uyni qurish uchun mutaxassislar yo'q. Publikaga o'ynaydiganlar bor. Reklama qiladi, yaxshilab surishtirsangiz mutaxassis emas. Google dan qidirib, to'tta rasmni bir-biriga yopishtirib, chiroyli narsani ko'rsatadi. Pulingizni oladi, ketaveradi, lekin mutaxassis emas. Lekin din sohasida qarasangiz, hamma muftiy, hamma qozi, hamma fatvo beryapti. Doktor ham fatvo beryapti, dehqon ham fatvo beryapti, otarchisi ham fatvo beryapti, qotarchisi ham fatvo beryapti. Kim bo'lsa dindan gapiraveradi. Mana mana shu to'g'ri deydi, menimcha deb qo'yadi. Ha bu ming yillik ulamolarning madrasasi qayerga ketdi? Nima bo'ldi ularning ishi? Sizni menimchangizga ergashamizmi endi? Bu ham bir balo. Shuning uchun biz nima qilishimiz kerak? Musulmon odam realist bo'lish kerak, ya'ni real voqeaga qarashimiz kerak. Sizni nima qobiliyatingiz bor? Nima o'qidingiz siz? O'sha ishingizni qoyil qiling. Qo'ying boshqa narsalarni. Vaqtingizni boshqa narsaga isrof qilmang. Doktormisiz? Qoyil qiling doktorligingizni. Sizga murojaat qilib kelgan musulmonni davolangsiz.
Hadisni o'rganadigan hadisdan shug'ullansin. Dehqonchilik dehqon shug'ullansin. Go'rkov go'rkovligini qilsin. G'assol g'assolligini qilsin. Hamma sohani qila olmaydi. Ya'ni bir odam hamma sohani qila olmaydi, lekin hamma sohani qilishimiz kerak. Har kim o'zini joyiga o'tirish kerak. Shunda birdan turamiz o'rnimizdan. Tarixda butun dunyoga ustozlik qilgan ajdodlar mana shu ishni qilishgan. Samarqandda 1000 ta ulamolarni avtobiografiyasi yozilgan kitob bor. Samarqandda 100 yil ichida 1000 ta ulamoning avtobiografiyasi. Yaxshilab o'rgansangiz, o'sha joyda faqat fiqh, faqat hadis, faqat mufassirlar emas, tabiiy fanlarda ham yetuk ulamolar bo'lgan. Nomlari dunyoni titratgan ulamolar. Bir asrda bitta shaharda yashagan odamlar. Hamma soha bilan shug'ullanishgan. Biz ham o'sha narsalarni birinchi ma'noda bu ruhiyatni bir-birimizga o'tkazishimiz kerak. Din masalasida savol chiqib qolsa imomlar bor, ahli ilmlar bor. Bugun ularga erishish, oldilariga savol bilan murojaat qilish imkoniyati bor. So'rash kerak, ulardan din masalasini olishimiz kerak. Farzi kifoya, ular bu din masalasida javob berish kerak. Imomlarimiz bu ma'noda mas'uliyatni zimmasiga olish kerak. Imomlar ham to'xtab qolishligi yaxshi ish emas ya'ni. Inshaalloh imomlarimiz o'qiyapti, o'rganyapti, xalqqa javob beryapti, lekin ba'zi joylarda xalq imomdan o'tib ketib qolishligi imomga ayb. Ya'ni o'zini sohasida dinini yaxshi o'rganish kerak. Har qanday vaziyatda sof dinni o'rgata bilish kerak. Qandaydir bosim, qandaydir senzura uni dinni gapirishlikdan to'smaslik kerak. Chunki din hech qachon insoniyatni yomonlikka buyurmaydi. Masjidga kirgan odam, masjidda hech qachon qotillikni o'rganmaydi, o'g'irlikni o'rganmaydi, birovning haqqiga xiyonatni o'rganmaydi. Shu narsalarni imomdan o'rgansa, albatta yaxshi bo'ladi. Lekin imom o'rgatmasa, svarchik o'rgatyapti ularga. Qur'onda jihod oyatlari bor, qo'lingga qurol ol, ketdik suriyaga deyapti. O'shanga bu masalalarda biz ko'zimizni ochishimiz kerak. Boshqa sohalarda ham bog'bonlar bor, bog'bonchilik ulardan so'rash kerak. Dehqonlarni dehqonchiligini dehqondan so'rash kerak. Shunda inshaalloh har narsa o'rniga tushadi. Alloh subhanahu va taolo dinimizga amal qilib borishimizda o'zi tavfiq bersin. Nima savollar bor? Savol javobga ozgina vaqt ajratdik. Savol bordi. Masiyat safari degan. Ha, safarlar o'zi turga bo'linadi. Ibodat safari bor, ziyorat safari bor, masiyat safari bor, safarlar. Masalan, masiyat bo'lmagan safar, halol rizq uchun ketilgan safar bor, umra ziyorati, haj ziyorati uchun boradigan safar bor, ilm talabi uchun chiqiladigan safarlar bor. Bular barchasi joiz, ba'zan farz, ba'zan vojib bo'lgan safarlar. Ba'zan mustahab, savob bo'ladigan safarlar. O'sha safarlarda namozni qasr o'qiladi deydi fuqaholarimiz. 4 rakatlik farz namozlarini 2 rakatdan o'qiladi. Endi ma'siyat safariga chiqqan odam qasr namozini o'qiydimi degan matn bor fiqhda. Ma'siyat safari nima? Alloh harom qilgan maqsad bilan, faoliyat bilan safarga chiqqan odam. Kitoblarimizda buni bug'otlar, bog'iylar safari deyiladi. Masalan, bir mamlakatning musulmonlar diniga amal qilib turgan jamiyatga norozi bo'lib chiqib, ularga qurol ko'targan jamiyat. Tarixda xavorijlar bu ishni qilgan, musulmon jamoasiga qarshi qurol ko'targan. Ular ma'siyat safaridagi odamlar yoki bir qaroqchilik uchun chiqqan jamoat bor. Safar ularniki ham nima deyiladi? Ma'siyat safari. Shunga o'xshagan jinoiy to'dalarga qo'shilish uchun chiqqan safar, bugungi kun bilan aytganda Suriyaga borib qo'liga qurol ko'targanlar. Safarlari ma'siyat safari. Shar'iy nuqtai nazardan asoslanmagan safar. Qurol qo'liga qurol ko'tarib, bir mamlakatni kofir deb o'zlari e'lon qilib olib, ularga qarshi qurolli jang qilayotgan odamlar. Ma'siyat safaridagi odamlar. Fiqhda shular haqida gap ketganda, ular namozni qasr o'qiydimi desa, namozni qasr o'qiydi degan. Qasr o'qiydi, men ma'siyat qilyapman-ku deb to'liq o'qimaydi.
yoki ular ko'pi ma'siyat deb o'ylamaydi, lekin ma'siyatligini bilsa ham u namozini qasr o'qiydi. Ya'ni namozni tark qilmaydi, ma'siyat qilyapman ekan-ku deb. O'sha ma'noda kelgan. Kecha bitta nimangizga savol kelib qoldi, aga bilmasdan bo'lgan gunohga uncha gunoh yozilmaydi-da. Hozir Suriyaga odashib ketib qolganlar bor-ku, dinim shunaqa ekan, jihod ekan deb. Ularga endi tushunmasdan borganiga gunoh bo'ladimi yo'q, hali borib qilgan ishi jinoyat? Tushunmasdan, bilmasdan, qasd qilmasdan borganlar to bu narsaning xato ekanini bilgunga qadar ular gunoh bo'lmaydi ularniki. Chunki hali bilgani yo'q ular. Lekin ular bilganlaridan keyin undan keyingi hayoti gunoh bo'ladi. Lekin biz ya'ni tajribada ko'rib turibmiz, aksariyati biladi. Ayniqsa borgandan keyin biladi. Borguncha xato qilib, adashib, da'vat chiroyli deb boraveradi. Lekin borib ichkariga kirgandan keyin vaziyatni juda ko'p ko'rgan. Biladi, o'tta shariatga siz bilan biz singari amal qilayotganlar yo'q o'tta. Borguncha ko'plarini yoshlari senga haq mana mana berdi. Sen 500 dolar topayotgan bo'lsang, yursanga yaxshi ish bor, 1000 dollar olasan, boshqalasan deb ko'pini shur bilan ham olib ketdi. Ha, shunaqa aldov bilan ham bo'ladi, lekin juda ko'payib ketdi. Lekin da'vo bilan borganlarni ham aytaylik, to borguncha ular aldanadi. Men hali ko'rganim yo'q, ilmiy tushunchasi bor odam borligini shularni ichida. Sal ilmiy tushunchasi bo'lsa aytadiki, yo'q deydi, bu joyda muammo bor deydi. Biz o'zimiz gaplashganlarimiz, men bir Tohir yo'ldosh haqidagi savolga javob berganimda, olim aka degan odamni tarixini aytib berganman. YouTube'da ko'rganlar bo'lsa kerak, eng ko'p ko'rildi, 1 million 300 mingga chiqib ketdi o'sha rolik. O'sha olim aka degan odam hozir Zangiotada ya'ni anaqaga chiqqan tashqariga. Ha. O'sha odam ichkarida yurgan. Tohirni yonida yurgan. Uni telexaraning tili bo'lgan. Uni juda yaxshi tanishadi. O'sha odam bu yoqda o'sha jihodga ketaman, men Tohirlarga qo'shilaman deb yarim yo'lda qo'lga tushib qamalganlar bo'ladi-ku, hali urushga bormagan, yarim yo'lda qamalgan. O'shalarni yig'ib olib aytar ekan, "Sen bormoqchi bo'lganingda tushding. Men o'sha yerdan keldim" degan. "Men o'sha ichkarida yashaganman. Salla aldanasan" degan. Ya'ni u joyda salla o'ylayotgan narsa yo'q. Jihod da'vosi, masalan, bu gapni gapirsak, bizga muxolif bo'lgan tarafkash mutaassib o'zining fanat fikridan boshqasini haq demaydiganlar bizni nima deyapti? Jihodni inkor qilyapti deyapti. Vaholanki jihod haqida 4ta 5ta ko'rsatuv qilib O'zbekiston telekanalidan ko'rsatdik biz. Jihodni eng ko'p gapirgan bizmiz. Ularning faoliyati ular nomlab olgan jihod deb. Lekin tagini surishtirsak jinoyat bo'lib chiqyapti ko'pi. Eshit, shu ishni qilganda jihod deb qilgan edi. Biz uni jinoyat degan edik ulamolarga ergashib. Oxiri bugun o'sha jamoani ichida yurganlar ham aytayaptiki, haqiqatda jinoyat bo'lgan ekan deyapti. Bu ulamolarning fikrida ya'ni ilmiy chuqurlik bo'ladi. Ular oldindan biladi, ya'ni bu ishning faoliyati ilmiy asosga suyanmaganligi, noto'g'ri bayroq ostida o'tirganligini biladi ular. O'shaning uchun yoshlarimizning ichida bularning gapini eshitib, biroz ularga moyil bo'lib turgan odam bo'lsa, yaqin do'stlaringiz, tanishlaringiz ichida ahli ilmlarni suhbatidan ular musofirchilikka bordi. 15 kunlik safarga borib niyat qildi. Endi yana boshqa joyga o'zini yurtigan emas, yana boshqa joyga safarga chiqdi. Ikkinchi safar bo'ladi. U boradigan joyi aniq emas, endi birinchisi e'tiborga olinadimi, o'sha musofir bo'lib turadimi? Agar safarga borgan odam vatani aslidan borib vatani iqomatga joylashdi. Ikkinchi borgan, ya'ni birinchi borgan joyi vatani iqomat deyiladi. 15 kundan ortiq turganligi uchun o'tdi nima qilinadi? Muqim o'qiydi. Endi o'sha vatani iqomatdan chiqib yana safar masofasiga yuryapti. O'shanda bu botil bo'ladi. Yangi safar masofasida endi. Yangi safar masofasi bo'lsa vatani iqomat botil bo'ladi. Chiqib ketib agar borgan joyida vatani iqomat qilsa, muqim o'qiydi, bo'lmasa qasr o'qiydi, to birorta vatani iqomatga yoki asli vataniga kelgunga qadar. Shunaqa bo'ladi. Ikkinchi safarda kun belgilanmasa ekanda? Birinchisida ham belgilanmaydi, ikkinchisi ham belgilanmaydi. Ya'ni 15 kundan ko'p qolish
ya'ni taqozo qilsa, u niyat qilsa emas, masalan, bir joyga bordingiz, qarasiz ketolmaysiz. Dokument topshirib qo'ygansiz, 20 kunda chiqar ekan. O'sha yerda qolishga majbursiz. Endi siz muqimga aylandingiz. Shunaqa. Holat taqozo qilish kerak. Siz niyat qilganingiz bilan o'sha niyatingiz aniq bo'lmasligi mumkin. O'z ixtiyoringiz bilan hammasi. Ha. O'sha shunaqa. Shu uy o'zini uydan qancha masofa chiqqandan keyin musofir hisoblanadi. O'zi asli musofir masofasi 3 kecha kunduzlik yo'l. Uni masofani kilometrga o'lchab qo'yishlik nisbiy. 81 degan bor, 95 degan bor, 120 degan bor. 3 xil qavul bor. 3 xil qavul yo'lni holatiga qaraydi. Tog' yo'lida biroz qisqaroq, dengiz yo'lida biroz o'rtacharoq, tekis yo'lda biroz uzunroq. O'shanga o'xshagan. O'shanga ehtiyot 80 kilometrdan olinadi. Qayerdan musofir qasr o'qishni boshlaydi desa, o'zi yashab turgan shahar yoki o'zi yashab turgan qishloqning oxirgi uyidan keyin. Masalan bizda mana o'sha pas mahalladagi o'sha laylak uya degan belgidan uyog'ida Karnondan boshlab biz ketaveramiz qasr o'qib. Musofir, ha, namoz vaqti bo'lib qolsa. Alloh yo'lida do'st bo'lish kerak, Alloh yo'lida dushman bo'lish kerak. Shu hadisdan nimada batafsilroq tushuntiriladi. Ha, Alloh yo'lida do'st bo'lish, Alloh yo'lida dushman bo'lish bu iymonning shartlaridan deydi ba'zi ulamolar va bu iymonning shartlariga aloqador. Al-vala val baro deydi. Al-vala Alloh uchun do'st bo'lish. Al-mu'minuna val-mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Alloh taolo shunaqa degan oyat karimada. Mu'min va mu'minalar bir-birlariga avliyodirlar, validirlar. Ya'ni iymon taqozosiga ko'ra do'stlik shart hisoblanadi. Masalan, bir insonni iymonli bo'lganligi uchun biz uni yaxshi ko'rishga majburmiz. Endi shaxsiy tushunchalardagi ixtiloflar o'sha iymoniga qarshi bo'lmaslik kerak. Masalan, payg'ambar alayhi salatu vasallamdan sahih hadis bor. Sibabul mu'mini fisqun va qitaluhu kufrun deganlar. Mo'minni so'kish fosiqlikdir. Unga qurol ko'tarish, uni o'ldirish kufrdir deganlar. To'g'rimi? Bu hadis mana shu hadisga ko'ra mo'minni mo'min ikkita mo'min urushib qolsa kofir bo'ladimi desa ulamolar yo'q deydi aslida. Nimaga bu hadis turibdi-ku desa hadis ohod deydi. Ya'ni shu yerda mana aqidadagi usul ishga tushadi. Ohod bo'lgan, ya'ni bir kishi rivoyat qilgan, mutawatir bo'lmagan hadislar bir narsani kufr yoki harom yoki farz ekanligini ifoda qiladigan kuchga ega emas. Chunki bu hadisni istisno qilishi mumkin bo'lgan oyat bor. Hujurat surasida Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash-shaytonir rojim. Wa in ta'ifatan minal mu'minina qutatalu" fa aslihu baynahuma ikki toifa va in toifatani ikki toifa minal mu'minina deyapti Alloh taolo mu'minlardan bo'lgan ikki toifa iqtatalu bir-birlariga qurol ko'tarib urushsalar bir-birlarini o'ldirsalar jang bo'lsa fa aslihu baynahuma oralarini isloq qilib qo'ying deyapti fa aslihu baynahuma dan oldin minal mu'minina dedi qitaluhu kufrun hadisi bilan va in iqtatalu bir-biri bilan urushsa mu'minlardir dedi. Oyat muqaddam turadi. Oyatning ma'nosi tavotur ya'ni rivoyati. Mutavotir uni inkor qilgan kofir bo'ladi. Alloh taolo mu'min deb aytib turibdi buni. To'g'rimi? To'g'ri. A hadisni ham to'g'ri ma'nosi bormi? Demak, bu oyat bilan hadis teskari kelib qoldimi desa ulamolar yo'q deydi. Teskari emas deydi. Hadis Qur'oni Karimdagi bo'ladi. Kofiri kufrini o'zini emas, insoniy muhabbatga ijozat. Qazo namozlarini o'qisa bo'ladimi? Yo'q, qazo o'qilmaydi. Hech bitta namoz o'qilmaydi unda. Qazo namozlari
nafil namoz o'qish makruh bo'lgan paytlarda o'qilaveradi lekin. Masalan, bomdodning, bomdodning vaqti kirdi, to bomdod namozigacha uni qazolarni o'qisa bo'laveradi. Faqat bunda hali atrofdagi odamlarni fikrida ixtilof shunga o'xshagan narsa bo'lmasligi uchun alohida uyda o'qigani yaxshi. Asrdan keyin shomgacha nafil o'qilmaydi. Makruh, lekin qazo o'qisa bo'ladi. O'shanda ham quyosh botishiga yaqin qolganda to'xtatadi. Chunki quyosh botayotganda mutlaq farz ham o'qib bo'lmaydi. Illa asru yawmihi bor. Bizning mazhabda quyosh botayotgan paytida bitta namoz joiz. O'sha kunni asrini o'qimagan bo'lsa o'qib qo'yadi. Bomba safari ketayotganda hozir 2 kunlar, 3 kunlar nimada poyizda yurishyapti. Namozi qibla masalasi yo qiyom masalasi. Qibla masalasi oson. Masalan, qibla masalasida yuzlanish imkoniyati bo'lsa, qiblani topib yuzlanadi. Imkoniyati bo'lmasa, qaragan tomoni qibla bo'laveradi. Qasd qiladi, taharriy qiladi, qasd qiladi. O'sha imkoniyati bor tarafga yuzlanadi. Endi yo'q, o'sha burilish imkoniyati bo'lsa, u burilaveradi namoz uchun. Yo'q, hozir namoz bo'ladi uni. Hozir unga kelamiz. Ya'ni endi o'tirib o'qish, tikka turib o'qish masalasi. Tikka turib o'qish imkoniyatini qidiradi. Masalan, ana tambur degan joylarda o'qisa bo'ladi. O'sha joyga joy namozni solib qo'yib o'qisa bo'ladi. Kiradigan, chiqadigan kirib o'taveradi. Endi unaqa imkoniyat topolmay qolsa, tikka turib o'qish imkoniyati yo'q, poyizni to'xtatib bo'lmaydi, namoz qazo bo'lish ehtimoli bor. Nima qiladi? O'tirib o'qiyveradi. O'tirib ishora qilib o'qiydi. O'sha yuzlanish imkonini topib, qiblani topishga harakat qiladi, bo'lmasa, fa haythuma tuwallu fa thamma wajhulloh. Qayoqqa qarasangiz, Allohning vajhini topasiz o'zi. Qiblaga yuzlanish u Ka'baga sajda ma'nosi yo'q. Alloh buyurgan tartibga, Alloh shu qiblaga buyurgan uchun biz yuzlanamiz Ka'baga. Osmonga qaradiganda osmonga qarab o'qirdik. Bu yuzlanish tartib, islomning tartibi. Hamma bir tomonga qarab, qiblamiz bir bo'lsin, Ka'bamiz bir bo'lsin uchun. Imkoniyat bo'lmaganda imkoniyat tarafini qasd qilib o'qiyverasiz. Imkoniyat bo'lganda qasd qilib o'qiyverasiz. Endi Muzaffar aytayotgani, mabodo taharriy qildingiz. Taharriy degani qiblani izlash. Bu faqat poyizda emas, har qanaqa joyda, musofir joyda qarasangiz qiblani topolmayapsiz. Nima qilasiz? So'raysiz, surishtirasiz. Quyoshlarni botish ketishini mo'ljal qilasiz qaysi tomon? Buni ilmini bilib qo'yish kerak. Yulduz ilmi harom, illo qiblani yo'lni topishlik uchun joiz. Munajjim ilmi harom, masalan, falon yulduzga ko'ra baxtingiz undoq bo'ldi, taxtingiz undoq bo'ldi, bo'lmaydi. Lekin mana shu qiblani topishlikka o'rganish kerak. Endi bir tomonga qarab o'qiyapsiz, qasd qildingiz, topolmadingizda mana shu tomon bo'lsa kerak dedingizda namoz o'qiyapsiz. Bir odam kelib qibla falon tomonda desa, namozi o'zida turib, unda o'zgarib olsa bo'laveradi. Endi endi siz yuzlanib o'qidingiz, namoz o'qib bo'ldingiz. Namoz bo'lgandan keyin bir kishi keldi, qibla bu tomonda desa, qaytadan o'qimaysiz. O'sha namoz namoz, chunki siz taharriy qildingiz, qas qildingiz, u bo'laveradi. Endi masalan, mana samolyotlarda hech qachon turib o'qiy olmaysiz. O'tirib o'qiysiz. Endi masalan, samolyotda turib namoz solib o'qib bo'lmaydi. Imkoniyatsiz zaminda, u yerda joy yo'q. Endi u yerda o'sha o'tirib o'qilinaveradi. O'tirib turib o'qiydigan joy bo'lsa turib o'qiladi. Bo'lmasa o'tirib o'qiladi. Lekin juda kam imkoniyatda zamonlarda. Kam bo'lsa ham turib o'qiladi, kamda. Yo, endi yo'q. Tum chiqib bersak sizga joy mayli. Endi unga sharoit yaratib bermasa o'tirgan joyingiz o'qiysiz. Qilib bersa turib o'qiysiz. Sizga kecha qaza qilib o'qigan yaxshimi, shuni o'qigan yaxshimi? O'tirib o'qiysiz, qaza qilmaysiz. Vaqtli o'qigan yaxshi. Avvaldan so'ng eta namozga kelsam, men ko'p sizga oldinda oldingi safdagi odam to'g'ri turdi. Endi kimdir chiqib ketmoqchi bo'lsa, chiqib ketsa, yura namozim buzilmaydi. Keskan bo'lib qolmaydi. Yo'q. Namoz o'qiyotgan odamni oldidan o'tish o'tgan odamga gunoh bo'ladi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat bor, aytganlarki, namoz o'qiyotgan odamni oldidan o'tgan odam
agar onun günahını bilgende 40 müddet olsa yani toktardı degenler. Yıl mı, kün mü bilmeye kaldım degenler. 40 yıl. 40 yıl kütardım degenler. Şimdi hadiste ravi şakkı gen. Aytken ki 40 degende kün mü, yıl mı bilmeye kaldım degen. Sahih rivayet bu. Bu endi o'sha günahını yani kattalattirish uchun aytilayotgan gap. Endi bir odam 40 yil kutmaydi ki 40 kun kutmaydi o'zasi, lekin gunohi og'ir degani bu. Bilib turib qilsa. Ha. Faqat o'tayotgan odamga, sizga emas, namoz o'qiyotganga emas. Endi u o'tish gunoh. Lekin sizni oldingizdan namoz o'qib turgan edi, sizni oldingizdan namozni o'qib olib turib ketib olsa, unga gunohi yo'q naqa. Ketaveradi. Keyin imomga iqtido qilsa, imom asos hisoblanadi. Saffi orasidan yursa gunoh bo'lmaydi. İmamı aldıdan ötse günah bo'ladi. İqtido qilganda imam sutra hisoblanadi. Kavmin sutrası imam bo'ladi. İmam turibdi, uni aldan ötse zararı yo'q bo'ladi. Sizga chiqib ketsa bo'laveradi. Ha, bo'laveradi. Demak, qolgan qatordagilar ha, yolg'iz o'qiyotgan odam o'zi oldiga sutra qo'yish kerak yoki undan oldidan. Ha, birinchi to'siladi, birinchi tasbih aytiladi. Subhanalloh yoki Alloh akbar deyiladi. O'tayotgan odam ogohlantiradi namoz o'qiyotganingizni. Bo'lmasa qo'l bilan, bo'lmasa oyoq bilan tepishingiz. Ba'zilar shunaqa mubolag'a deb yozgan ekanda kitoblarga, bizning ulamolar aytadi, yo tepishingiz. O'tib sutib ketaversin keyin. Shu demak, aytiladigan so'z namoz ichidagi so'zlardan bo'lish kerak albatta. Ya zikrda? Yosh bola hech zarar yo'q. Birinchi boshlangichda bizda mustaqil bo'lganda odamlar mushuk o'tib ketsa ham namozini buzardi. Namozimni dabdala qildi, mushukni quvib yurishardi. Unaqa emas ekanda o'zi. Namoz o'qiyotganingiz zarari yo'q. Ehtiyotini qilish kerak, sutrasini qo'yish kerak, misol uchun shunaqa ehtimol bo'lsa. Lekin o'tgan odamga tushuntirish kerak. Yosh bolalarning o'tishini zarari yo'q, lekin yosh bolaga tushuntirib borish kerak. Namozxonadan oldin o'tish mana shunaqa bo'ladi deb. Bolalarni tarbiyasiga e'tibor qaratish kerak shunaqa masalalarda. Qiyomsiz o'qib qo'ydingiz namozni, undan keyin hali vaqt chiqmasdan o'qishni iloji bo'lib qoldi. Keyin qayta o'qiysizmi yo o'sha o'tib ketaveradi. O'sha birinchisi bo'ladi deydi ulamolar, lekin masalan deylik, o'sha samolyotga o'xshagan, poyezga o'xshagan ikkilanish borki, mana aytibdilar, sharoit bo'lish ehtimoli bor edingiz, so'ralmay qoldingiz. Qilsangiz bo'lardi, qila olmay qoldingiz. Samolyotdan tushdingiz, vaqt chiqmapti. Imkoniyat bormi, qayta o'qib qo'ysa zarari yo'q deydi. Nafilga o'tib ketaveradi. Ha. O'tirib o'qigan bo'lib qolaverasiz. Ha. Rossiyaga borib tushsam shom. Yo'q, yo'q. Ushnaqangi ibodatlar farziyati o'rningizga qarab bilinadi. Buni misoli masalan ro'zada. Aeroportda turibsiz, shom bo'ldi. Og'iz ochasiz. Shom o'qiysiz. Samolyotga mindingiz, uchdingiz. Chiqsangiz quyosh turibdi. Botmagan. Endi sizga shom bo'lgan edi. Sizni og'iz ochildi. Lekin hali quyosh botmasdan turib, og'izni ochmasdan samolyotga chiqdingiz. Chiqsangiz quyosh turibdi. Uchyapsiz, 1 soat quyosh botmayapti, 2 soat botmayapti, misol uchun. Shunaqa ham bo'lishi mumkin. Ocha olmaysiz. Turgan joyingiz sizni vaqt, tushundingizmi? Mana bu yerda shom o'qidingiz, uchib boribsiz yana shom. O'sha kunning shomi endi. Qaytadan o'qimaysiz, shom shom. Bir odam asr namozini o'qiyotgan vaqtida bir rakat o'qigandan keyin quyosh botdi. Ha? Shuni davom ettiradimi yoki qazoga aylanadimi? Yo'q, hozir aytdik-ku, illa asri yawmihi. O'sha kunni asrini o'qiy oladi. Quyoshi yarmi botgan, bir rakatini o'qiy olsa, hali vaqt chiqib ketmaganda, vaqtga ilindi u. Vaqtga ilindi u namozni o'qiy oladi. Bomdod o'zi bu hadis bomdod bilan asrga kelgan. Sahih rivoyat. Hanafilar bomdodnikini olmagan, asrnikini olgan. Mana shuni tanqid qiladi. Boshqa mazhabni targ'ib qiladiganlar. Sahih hadisni olmagan deydi. Bizda usul borda, vaqt chiqib ketgani u qazo u. Quyosh chiqishi bilan bomdod qazo bo'ladi. Qazoni davom ettira olmaysiz. Tushundingizmi? Quyosh chiqishi bilan bomdodni vaqti chiqdi. Asrda quyosh yarmi botsa ham hali asr vaqti chiqmadi. O'shaning uchun illa asri yawmihi deydi. Muxtasarda matn kelgan, o'sha matn mana shu hadisdan olingan.
Şimdi karı mesela o şey asır kaza buldular. Kuyaş battı. Lekin Şam okşayız gerek. Şam'ın hal vakitleri çıkmadan. Aval kazanın, Şam oldu kaza sıfatı asır okuvalı Bu iki hal halet. Mesela bazı adam ahli tertib buladı. Ahli tertib için tertiben farz. Şam mesela asırı kaza kıldı. Şam'ı oksa asırıyam Şam'a ötmeydi. O aldın asırı okuş gerek, kiyin Şam'ı okuş gerek. Ahli tertib kim? Umru mobaynida farz namaz unga farz bo'lgandan boshlab 6 vaqt namozni ketma-ket qazo qilmagan odam. 1 kunlik 5 vaqt namozni qazo qilib, bomdodni ham qazo qilsa ahli tartibdan chiqadi. Lekin umru mobaynida 1 vaqt, 2 vaqt qazo qilgan u 6 vaqtga yetmagan qazosi. Bular ahli tartib bo'ladi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ahli tartib bo'lganlar. Men ahli tartib bo'lsam juda Ha, bu fazilat bu. Ahli tartibni fiqhi boshqacharoq. Ahli tartib u boshqacha. Albatta islomda ta'lim olgan, islomda katta bo'lgan yoshlar shuning uchun e'tibor qarash kerak. Endi buni yana fazilati bundan foydalansa bo'ladigan anaqasi ham bor. Qazosi bor odamlar bor-u, qazosini tugatsa ahli tartibga kiradi degan gaplar ham bor. Qazosini tugatsa. Ha, tugatsangiz orqada namoz yo'q. Yoki 25 yil namozini tugatsa. Ba'zilar masalan yoshlar hozir kechroq boshlagan, 1 yil 2 yillik qazosi bor. O'shani qas qilib tugatib yuborsa tezda ahli tartibga kiradi. Ahli tartibning ajri boshqacharoq. Lekin ahli tartib bo'lmasa asr qazo bo'ldimi? Shomni o'qib, keyin asrni keyin o'qiyveradi. Imkon topgan. 20-25 yillik qazo namozlarimiz bor, biz ahli tartib bo'lamiz. Alloh umr bersin. Ro'zani qazosi qanaqa bo'ladi? Ro'zaga kafora tutganlar. Ha, roza qazo qilgan odamlar 60 kunlik kafaratni bir marta tutib qo'yadi. Qolganini bir kunga bir kun tutadi. Agar har bitta qasdan ochganiga qazo kafora deyilsa, ba'zi odamlarning umri yetmaydi. Roza tutilgan roza kun uzun-ku. Qishda qazo qilib kun keltirilganda tutib bo'ladi. Ha, bo'ladi. U kunni nimasi bo'lgan, agar yozda uzun bo'ladi deysiz. Qishda kalta bo'ladi. Savob ham kalta bo'ladi-da keyin. Tabii mana shu kunlarda shomga kech qolgan odam nechigacha qolsa bo'ladi? Shom qazo bo'lmaydi. Xuftongacha. Xuftongacha qolsa bo'ladi-da. Xuftongacha qifsham o'zi. Xufton vaqt kirmaguncha qolsa bo'ladi. Ha, xufton kirsa qazo bo'ladi. Baqli kech keladi-da. Shomdagi bir 15 yil 20 yil ketgan bo'lsa qazo bo'ldi deb o'ylaydi. 30-35 minut deyishadi. Ya, deyishaveradi-da. O'zi vaqt kirishligi quyosh botishi bilan shom kirdi. Shomni vaqti to xuftongacha. Endi u masalan ekvatorda shom juda qisqa bo'ladi. Ekvator chizig'i bor-ku. Geografiyani yaxshi biladi bu yerdagilar. Ekvator chizig'iga yaqin bo'lgan sari shom qisqarib boradi. O'shaning uchun shom qisqa bo'ladi deyilgan. Bizda shomning masofasi bilan bomdodning masofasi teng. Masalan, bomdod hozir 1 soati 40 minut, 1 soati 50 minut vaqti bor. To'g'rimi? Kiradi. Kirib to quyosh chiqquncha shuncha vaqt bor. Bizda ham shunaqa o'zi. 1,5 soatgacha shom vaqti bor hozir. Borgan sari makruh bo'lib boradi kechikkan sari. Vaqtida o'qigan yaxshi, lekin tezda qazo bo'lib qolmaydi. Yo'q, shuni gaplagan bo'lardim, bizni hadisni bilmayman. Kimdagim asl namozni qasdan qazo qilgan bo'lsa, barcha amallari habata bo'ladigan gaplarim bor. O'sha hadislar bor, o'shunaqa targ'ib tarxibda ishlatiladi. Ular o'sha ehtiyot bo'lish kerak, qasdan. Yo, sahih u. Sahih, lekin mutawatir emasda ular. Bu degani yengil olish kerak degani emas. Namozga e'tibor qilish kerak. Qasddan tark qilish. Boshqa namozlarga ham. Mana bu asr namozi bitish nara paytida o'sha shomga kirib qolish paytida degan. Ha. Lojibacha qisqaroq yig'ilib qolar va takbirlarni aytmay. Ha. Albatta. Yana nima savol? Bu namozda qanaqadir sabab bor Peshingacha sunnatni ham qo'shib o'qiydi. Qazo bo'lib o'qiydi. U qazo emas o'zi.
Çünkü peşin geçe bari bir namazı, ikinci namaz basıp ötkeni yok. Fakat kuyaş çıkışı bilen vakti ötüp gitti. Onu uşak günü oku koysa baradı. Lekin bir manada umumi hulasada kaza değildi. Uşanın delil kılışıydı kaza namazlarını okuşluğuyla. Peygamber aleyhisselam davurlarda bomdat kaza kılıyken. Handak kazatı da peşin asır kaza bugün. Misal için. Uşan yokşagen kazalarını oku alışlıkta şular delil. Lekin bomdatını sünnetine ahemiyyeti şu derecedeki başka namazlarda kaza olsa sünnet okulmaydı. Lekin bunda sünnet diyem oku aladı. Mesela peşin kaza buldu degeni asır kirdi degeni. Uşan için sünnet okulmaydı. Asır kaza buldu degeni şam kirdi degeni. Şam kaza buldu degeni huptan kirdi degeni. Huptan kaza bulduysa bomdat kirdi degeni. Kuyaş çıksa bomdat kaza buladı lekin hali peşin kirmedi. Şöyle şuna yani farkı var. Uşan için onu uşa kündü bomdatlı sünnetini okuladı. Bugün kap ketgan iki rekatlik bomdat namazım deb o'qiydi. Lekin peşingacha qazo qilsa, haqiqiy qazo qilingan bo'ladi keyin. Ha. Peşinden keyin o'tib ketsa, peşin kirib qolsa endi u sunnatni o'qish shart emas. Demak, birimiz sunnatlar taqiqlangan sport turlari bor, undan boshqa hammasi joiz. Taqiqlangan sport turlari yuzga uradigan, insonga zarar beradigan sport turları. Qolganlari joiz. Targ'ib qilganlari ot minish, yugurish musobaqalari, quroldan otish, kamon otish, suzish masalan. Mana bunga o'xshaganlar targ'ib qilingan. Endi shariat man qilmaydigan tur chiqsa, o'sha turlar joiz bo'laveradi. Masalan futbol. Joizmi? Joiz. Chunki shariat man qilgan joyi yo'q. Faqat kalta ishtonda yugurishni aytmasa. Endi uni ham mazhablar o'rtasida ixtilofi bor. Bizda tizza avrat bo'ladi, boshqalarda tizza avrat emas ba'zi mazhablarda. Lekin u sport turiga kiradi, u shariat man qilgan doiraga kirmaydi. O'ynasa bo'laveradi. Kim astroat kirib kelib qoldi. Peshinni sunnatlarini o'qigan yaxshimi yoki farzini chiqib turgan farzini o'zini o'qib olgan yaxshimi? Buyrug'iga payg'ambar alayhissalotu vasallamning buyruqlari sunnatmidi? Ha? Rasululloh buni o'qiganlar, buyurganlar. Sunnatlar, bir qancha sunnatlar. Qur'onda umumiy kelyapti. O'shalarni shu sunnatlarga muxolif bo'lgan, ularga qarshi bo'lgan odamlar ehtiyot bo'lsin, hazir bo'lsin, ularga alamlantiruvchi azob kelib qolishligini yoki fitna kelib qolishligidan ehtiyot bo'lsin degan. Mana shu oyatni umumiy ma'noda tafsir qilganlar sunnatlarga qalbida yengillik sanash joiz emas. O'qimasa gunoh bo'lmasligi fiqhiy istiloh, lekin aqida e'tiqodda sunnatlarni past sanamaslik kerak. Ba'zilar savol beradi. Masalan deydi, hozir shuni ham ixtilof qilishadi-da. Zikrlar borki, masalan, subhanalloh, alhamdulillah o'qishligimiz, bu zikrlarni sunnatdan keyin o'qishimiz kerakmi, farzdan keyinmi deydi. Çünkü bu savolni berayotganlarni ba'zilar boshini aylantirgan bo'ladi. Zikrlar farzdan keyin, hadislarda maktubadan deb keladi. Vahba Zuhayl rahimahulloh aytadilarki, sunnatlar farzdan ajramaydi aslida. Sunnatdan keyin zikr qilsa ham afzal o'zi. Nimaga? Sunnatlar farzni to'ldiruvchisi. Masalan, namozni tugatayotganimizda attahiyotni o'qib, salovatni o'qib, duo o'qiymiz-ku. Shu duo sunnat u. Namozi ichidagi sunnat. To'xta farzdan keyin men o'qib olay deb attahiyotni o'qib va zikr qilmaymiz-ku. To'g'rimi? Xuddi shunga o'xshaydi deydi. Keyingi rakat 4 rakat sunnatlar ham yoki 2 rakat sunnatlar ham farzning to'ldiruvchisi. Undan keyin qilsa ham bo'laveradi. Ya'ni sunnatni o'sha safarda ham o'qimasa bo'laveradi degan gaplarni gapirayotgan odamlar agar sunnatni yengil sanashlik ma'nosida gapirayotgan bo'lsa bu yaxshi emas. Fiqhiy istilohida gapirayotgan bo'lsa unda uni o'rni bor. Lekin sunnatga nisbatan yuqoridagi oyat bizni ehtiyot bo'lishlikka chaqiradi. Sunnat payg'ambar alayhissalomning ishlari. Rasulullohning har bir gaplari mo'jiza. Uni past sanab bo'lmaydi. Bir odam chap qo'lda ovqat yetuvdi. Payg'ambar alayhissalom o'ng qo'lda yeding, yegin dedilar. Deganda u aytdiki, o'ng qo'lda yeyolmayman dedi.
unda yeyolma dedilar. O'ng qo'li og'ziga bormay qoldi. U sunnat u. O'ng qo'lda ovqat yeyish sunnat. Fiqhiy ma'noda oddiy odat. Lekin sunnatga past nazari bilan qaraganligi uchun, sunnatning sohibiga muxolif bo'lgani uchun dunyoni o'zida unga alamlantiruvchi azob yetdi. Hali oyatga yaqin gap bo'ldi endi. Ha? Misol masalan. Sunnatdagi misol bu. Sunnatni bunaqa past sanamaslik kerak. Sunnat tagida katta hikmatlar bor. Mana hozir hozirgi voqeani qarang, dunyoda eng dolzarb mavzu nima bo'lyapti? Xitoydagi virus. Xitoydagi virus masalasida butun dunyo bir ovozdan nima qilishni o'ylab topolmasdan Xitoyga chegaralarni yopishyapti, kelgan odamlarni karantin qilishyapti, bormagin deyishyapti. Bu narsalar aylanyapti. Butun dunyo shu mavzuni atrofida aylanyapti. Payg'ambar alayhissalom 1400 yil oldin shunaqangi virus vabo tarqagan joyga kirma, o'tdan qochib chiqma deganlar. Ikki og'iz gap. Butun dunyo bosh qotib turgan narsani hal qilganlar, ya'ni. Rasulullohning har bir gaplari mo'jiza. Bu mo'jizaga e'tibor qilishimiz kerak. Past sanamaslik kerak. Yahudiylar Salmon Farsiy radhiyallohu anhu ga kelib ta'na qilishgan. Seni payg'ambaring g'alati emasmi? Nimaga? Hojatga qanaqa kirib, qanaqa chiqishni o'rgatadimi? Shunaqa mayda-chuyda narsalar nima degan. Deganda Salmon radhiyallohu anhu aytganlarki, "Ha, meni payg'ambarim hatto hojatga qanday kirib, qanday chiqishni o'rgatadi" deganlar. Bir kishi past sanab aytyapti shu jumlani. Bu kishi o'shani katta ulug' ish ekanligini aytyapti. Ha, bir xil gap ikkalasi ham. Lekin biz iymon asosida Rasulullohni haqiqiy o'rnak shaxs deb bilishimiz kerak. Hamma sohada. Ba'zi sahobalar, ba'zi tobi'iylar umrimda qovun yemadim degan. Nimaga desa, Hasan al-Basriy bo'lsa kerak. Chunki payg'ambar alayhissalomning qovun yeganliklari rivoyatini ko'rmaganman. Qaysi tomondan yeganlarini bilmayman. Shuning uchun sunnatga xilof bo'lmasin deb yemayman deganlar. Bu hammadan talab qilinadigan narsa emas. Ya'ni sunnatning ehtimomi, uni hurmatini ulug'lash ma'nosi gaplardan. Sahobalardan birlari cho'lda ketishyapti, boshini bunday egib o'tgan bir joydan. Tekis cho'l. So'rashgan, nimaga egib o'tdingiz? Payg'ambar alayhissalom shu joydan o'tganlarini ko'rganman. O'sha paytda bitta daraxt bo'lardi. Shunda boshlarini egib o'tdilar. Shu sunnatga amal qilayman degan. Lekin o'sha o'tgan paytlari, u sahoba o'tgan paytda bo'lmagan. Daraxt yo'q. Lekin joyi bilarkanlar-da. Masalan, erkaklar lug'at istilohidan erkaklar deyiladi. Lekin bizda erkak kalimasini gapida tura oladigan mardlik ma'nosida ishlatiladi. Qur'oni Karim ham o'sha ma'noda ta'zim ma'nosida rijol kalimasini ishlatgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullohi alayhi. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا Mus'ab ibn Umayr haqlarida nozil bo'lgan shu. Mu'minlardan rijollar bor. Mu'minlardan rijollar, ya'ni erkaklar bor. Bu sifat ayollarda ham bo'lishi mumkin. Mu'minlar o'zi mu'minalar ham kiradi. U mu'minlar-ku. Kim ular? Minal mu'minina rijalun Sadaquma ahadullohi alayhi. Allohga bergan ahdlarida sodiq turganlar. Allohga ahd beramizki hammamiz. Musulmonman deyapmiz, musulmonning shartlari, amallariga sodiq turish kerak. Kerak bo'lib qolgan paytda dindan foydalanib, kerak bo'lmay bozorga borgan paytida g'irt apiris bo'lib olmaslik kerak. Sodiq turish kerak. Ahadullohi alayhi. Fa minhum man qada nahbahu urjallardan bir qanchalari berilgan va'dada turib yetib bordi manzilga. Va minhum man yantazir ulardan ba'zilari kutib o'tirishibdi hali. O'sha sodiq turib turishibdi. Uma baddalu tabdila deyapti Alloh taolo. Ular bergan va'dasini hargiz o'zgartirmadi. Turdi, oxirigacha turdi. O'sha rijollarning sifati. Rijollik bu Alloh subhanahu va taolo maqtagan. Boshqa bir oyatda nisoda bo'lsa kerak. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa degan. Rijollar, ya'ni erkaklar
Bu joyda lug'aviy istilohi bilan, lekin rijol kalimasi bilan kelgan. Rijollar erkaklar, ayollar ustidan rahbar degan. Rijollik sifati ayolga rahbarlik sifati bo'ladi. O'zi rahbar degani unga buyruq beradigan tur ovqat qil, tur falon narsa qilmas. Rahbar mas'uliyat ma'nosida. Erkaklar ayollarga mas'ul ma'nosida. Javobgar. Endi fazilat ma'nosi ham bor. Masalan, erkaklarni Alloh taolo bima faddalallohu ba'dahum ala ba'dan degan bosh joyda. Alloh taolo ba'zilardan ba'zisini fazilatli qilib qo'ydi. Erkaklarni ayollardan ustun qilib qo'ydi. Ya'ni ko'p jihatdan. Jismoniy jihatdan erkaklardan ayollar ustun. Boshqa sohalarda ham buni inkor qila olmaydi. Dunyoning hech bitta sohasi. Masalan, dunyodagi rekordlarni ko'ringda. Erkaklar bilan ayollarnikini solishtiring. Dunyoda sportning hamma turidan erkaklar ancha baland turadi. Ya'ni bu statistika, aniq ma'lumot. Hamma sohada, sport turining hamma sohasida erkaklar oldin turadi. Ayollarga xos masalalarda ayollar ustun bo'ladi. Bu degani ayollarni shariat pastga urgani yo'q, ularga o'zini maqomini berdi. Odamga o'zini maqomini berish eng to'g'ri hurmat hisoblanadi. Insonga yoki shaxsga o'zini maqomini bermaslik uni yo oyoq osti qiladi yoki azoblaydi. Noto'g'ri, masalan, Iso alayhi salomni nasroniylar xudo deyishdi. Hurmat ma'nosida aytdi ular. Oddiy odam deyishga xijolat qilamiz, bu xudo bo'lsa kerak dedi. Lekin aslida behurmat qildi. Iso alayhissalom bundan beri men xudo emasman degan kishi. Kishi payg'ambar, payg'ambar desak haqiqiy nomini qo'ygan bo'lamiz. Agar ayollar bilan erkaklarni teppa-teng desak, ayollarga zulm qilgan bo'lamiz. Ular ham teppa-teng ko'chaga chiqib asfalt yotqizish kerak bo'ladi, konga borib ishlash kerak bo'ladi. Eng og'ir ishlarda teppa-tengsan deyish kerak bo'ladi. U ayolga zulm. Ayol jismoniy jihatdan erkaklardan ko'ra zaifroq deyish. Ayolni hurmati yuzasida. Yosh bolaga ko'taramaydigan ishni buyursangiz zulm bo'ladi. Ayolga ham shunaqa ma'noda. O'shaning uchun Alloh taolo erkaklarga biroz jismoniy ma'noda kuch-quvvatliroq qilib yaratib qo'ygani uchun ayolga erkakni mas'ul qilib qo'ydi. Hamma joyda ham shunaqada o'zi. Biroz kuchliroqni odamni mas'ul qilinadi. Siz mas'ulsiz bularga qarab turing deydi. To'g'rimi? Shunaqa. Rijolni ma'nosi shunaqa. Lug'atda erkak, lekin uni sifati bor. Andijon. Ma'lum hamma mutasaddiqlar bolalar quchoqlab namoz o'qiganlarida aynan ayollarni qoza qilmasligini nazarda tutadi. Nimaga o'qiy, nima aloqasi bor uni? Ayollarni namozni qoza qilmaslik uchun bolalar quchoqlab o'qiganlarini deymanda. Men bog'lamayapman-da, nimaga aloqasi bor ayollarni namoziga? Namozni qoza qilmaslik. Ya'ni demoqchisizki, ayollarni ushlab turganlar namozini o'qib olsin degan ma'noda? Yo'q, unaqa gap yo'q. Hadisda nima bor ekanda? Yo'q, ayollarni bolasiga ya'ni qarash, ko'maklashish ma'nosi hadisning ma'nosi chiqishi mumkin, lekin ayollarni bolalari uchun alohida joylar ham qilingan. Masjidda alohida joy bo'lardi. Payg'ambar alayhissalom qiroatni uzun qilishni xohlardimi? Bolalarni yig'isi meni qisqa qilishimga turtki bo'lardi. Onasi noljon bo'lmasin, ya'ni notinch bo'lmasin deb qisqa qilardim deganlar. Lekin u bolalarni ushlab turib o'qishliklari u joizligiga dalil. Lekin uni onasi qazo qilib qo'yadi degan gap bilmas ekanman, to'g'risi. Qori, mana shunchalik mavza qildingiz. Katta rahmat. İlmingizi bundan hem ziyade kısın. Şimdi oturuyorsak, ertelap yaşayan zirikmeyim sizi çarşatıp koyarız. Doğum yanında sizi intikip kütüldüklerden kısın. Selamat. Yani eğer soru cevabı olsa, bilmem abi. Lekin oturuyorlarız.
Edin de karasak mazurlar nerede şey yaptı. Subhanak Allahumma ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruk ve natubu ileyk ve ahiru da'vana en elhamdülillahi rabbil alemin. Ustaz vakit. Bismillah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve la akıbatu lil muttakin. Esselatu ve selamu ala rasulihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Ve iştiken amin ağabeylerimizin. Ağabeyin ilimlerimizde hemimizde hukuk olgunlar, menlerinde buluşmuz nasip kabul edip olaylıca çünkü amal kuşumuzda nasip etken gömmeziyem Allah'ın işlerinde daim rivayet edirken Allah'ın kudretinden özün asırken özün asırken Allah'ın sağın yakışı imetler atıva etkin bazen kazayla topladığı özün asırken halk fenomenlerimizde daim İslam durum daim berkarar bulsun oylarımızdan ahlı salınmış kısın bizim razı olaylıca mandalara olaylıca ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي